Ayollar sportni ko'rsa bo'ladimi? Habashiylar masjidga kelib. Savol bo'ldiki, ayollar sportni ko'rishi mumkinmi? Sportga masalan bo'layotgan erkaklar, endi shunda-da gap. Erkaklar bo'layotgan bo'lsa, ayollar ko'rishi mumkinmi? Endi buni bunday qarash kerak-da. Sport degan o'sha narsani deylik, sportni shariatning nimasiga sig'dirish kerak. Masalan, avratlar ochiq bo'lmasligi sharti bilan, erkaklarning avrati yo'q, shunaqa joylari ko'rmaslik sharti bilan, shunaqa bir activity bo'lsa agar, Allohu a'lam, zarari yo'q. Lekin menimcha Alloh bilguvchiroq, hozirgi sportlarda ko'pincha albatta biron joyi ochiq, yo futbollarda, nimalarda albatta avratlari ochiq bo'ladi. Ko'p yomon narsalar bo'ladi. Shundan taqvoli ayol o'zini tiyishi afzal, tiyishi kerak. Chunki bu yaxshilikka olib kelmaydi menimcha, Alloh alam. Bu axloqdan ham, hayodan ham emas. Ayollar ko'radigan ko'p narsalar bor inshaalloh. O'shalardan ko'rsa Alloh alam, lekin bu yaxshi emas. Umumiy sportni ko'rsa bo'ladimi desam, bo'ladi masalan. Endi dalil qilyapsiz siz Imom Buxoriyda kelgan hadis, Habashiylar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning masjidlariga kelib, o'zlarini o'sha sportlarini ko'rsatayotgan bo'ladilar. Oyisha radhiyallohu anha uni yelkalariga ko'tarib, o'zlarining hujralaridan ko'tarib ko'rsatayotgan bo'ladilar. Bo'ldingmi, bo'ldingmi deb ayollariga. O'kishi holi to'xtang, holi to'xtang, to'xtab turing, to'xtab turing degan. Ha, bo'ldingmi, bo'ldingmi deb ancha turganlar. Asl maqsadlarini so'rasalar, hali kundoshlarim kuyib o'lmabdi degan ekanlarda. Kundoshlarim ko'rib meni nima qilsin, masalan, hasad qilsin degan mazmunda. Boshqa Ummu Salamalar, boshqalar hammalari hujralarini aytgan edimmi? Ko'rsatgan edimmi? Ko'rinardi-da. Ular ko'rsinki, siz meni ko'tarib turibsiz. Maqsad shu, maqsad unga qiziqishim yo'q edi aslida, deyaptilar. Endi hadisni nimasi keldik. Xullas, o'sha yerda ham Rasul sollallohu alayhi vasallam hech qachon munkarga ruxsat bermaganlar. Agar ular bir tursuk bilan, shortik bilan chiqqanida yo'qol degan bo'lardilar bu yerdan-da, masalan. Shuning uchun shariat jihatidan, sport masalan shu bir nima bo'lgani uchun ruxsat berganlar, Alloh alam. Hadisni zohiri shunaqada endi. Alloh alam. Labay. Jilbab. Jilbab kim? Ko'ylak. Jilbab nima degani, ro'molchadan keyin tashlanadiganmi deyaptilar. Yo'q, aslida arab urfida jilbob deb bizlarning ayollarning ko'ylagi bo'ladi-yu, kiyinadigan. O'sha mana shu yelkadan boshlab oyoqgacha kiyinadigan kiyimni jilbob deyishadi. Keyin ustlaridan ximor qiyishgan. Ximor urflarga bog'liq. Masalan, afrikaliklar ximorlarni ko'rgan bo'lsangiz, boshdan boshlanadi oyoqgacha. Uzun ro'mol ko'rganmisizlar? Ko'rganasizlar, yo'qmi? Ba'zilarniki tizzagacha ximor deyishadi. Jilbob xullas ko'ylak ekan. Bu hijobga taalluqli joyi yo'q bu savolni. Ha, men hijob deb o'ylabman. Xo'sh, hozir 1 minut. Savol, bir kompaniyaga kirgan bo'lsa kishi, keyin o'sha kompaniyaga targ'ib qilsa, masalan, kelinglar ishgami? Ishga kelinglar deb boshqalarni targ'ib qilsa va o'sha sabab o'sha kompaniya o'sha kishiga manfaat beradi. Bir qanaqadir bonus beradi, shundaymi? O'sha bonus halolmi, deyaptilar. Shundaymi? Aha. Xo'sh, hozir endi buni o'chirib turamiz. Bunga javob, agar kompaniyaning o'zi halol bo'lsa birinchisi. Savol aytmadimmi? Pinak bo'lganda mana shu biroz avqat kuchli qilgan. Agar o'sha ishning o'zi halol bo'lsa, masalan, bankka kirib olib, bir-birta ishchilarni kirgizyapman ishga, shunga bonus olaman, halolmi desa, u harom bo'ladi, u tagidan harom. Ishining o'zi harom bo'ladi. Lekin halol ish bo'lsa, ish unga hech qanaqa masalan riboga hech qanaqa taalluqli joyi yo'q, bu bonus bu. Halol masalan ish kelsang, shunga bir hadya deydimi endi bizning tilda? Hadya beramizmi, sovg'a beramiz desa, bemalol. Faqat sharti harom ish bo'lmasin va ikki tarafdan rozilik bo'lsin. Masalan, ishxonadan kontrakt bo'lsa, o'zi berayotgan bo'lsa bemalol. Va bundan olmaydigan sharti bilan, ertadagi kishi masalan bundan ham olib, undan ham olib makr hila qilmasdan
ishxona berayotgan bonusni olsa, Alloh alam, zarar joyi yo'q. Ha, bu yerda shunaqa joylar ham bor. Masalan, agentstvalar bor. Mafiya bo'lib ketgan ekan ular. Masalan, har bir ishchiga ham foiz oladi, bonus oladi, ham 6 oy ishlab beradi masalan o'sha agentstva. 6 oy mobaynida ishlatadi-ishlatadi-da, masalan, arzon narxga, chunki yangi kirgan. Keyin ishdan chiqarib tashlaydi, ishlab bo'shatadi. Va o'sha narsani bular biladi o'rtadagilar. Shu singillar biladi, yo birodarlar, 6 oy ishlataylik, olib kel birontasini deydi. Senga bonusni beramiz, 6 oydan keyin javobini beramiz. Yo bir hafta yoki 2 hafta har xil endi. Shu makr hilalarni bilsa halol bo'lmaydi albatta. Masalan, u bir umid bilan keladi, bir ishni tashlab ishlayman deb keladi. Shunaqa makr hilalari bo'lmasa, halol bo'lsa, ochiq-oydin bo'lsa, Alloh alam, bemalol. Baba. Ba'zilar deyaptilar birodarimiz, davlatdan benefit oladilar, masalan, manfaat beradigan narsalar, kasha yo MetroCard, keyin shuni olib boshqalarga sotadi deyaptilar. Shu halolmi? Aslida o'sha masalan muhtojlarga beradida buni. Muhtoj bo'lsangiz, oyligingiz o'sha darajaga yetmadigan bo'lsa, o'shalargagina xos bu narsa. Uni olib pullab, albatta bu makr, ya'ni yolg'on bo'ladi. Ya'ni boshqaga pullashingiz noto'g'ri, davlatning qonuniga xiyonat qilayotgan bo'lasiz. Mumkin emas bu narsa. O'zingizga bergan o'zingiz ishlatsiz bo'ladi, lekin boshqalarga sotishga Alloh alam zarurat bo'lsa, lekin masalan deylik, zarurat boshqa hech narsa yo'q, qolib ketgan uyni pulini berish kerak, biron narsa zarurat bo'lsa, o'shanga ba'zi ahli ilmlar shunaqa paytda ikkita zararga qarashadida, fiqhda bor ikkita zarar. Ikkita zarar kelsa, bitta kattarog'ini tashlaysiz, yengilrog'ini olasiz. Shu darajaga kiradigan bo'lsa, Alloh alam, shu ham zarurat paytida ba'zi payt qilishi mumkin. Lekin doim har oy, har hafta emas. Kasha. Bu savol ham kasha bo'lib ketdi lekin. Endi agar bersa, agar hammasi taktub bilan oladimi? Masalan, kasha kerak emas menga, boshqa narsa ber. Endi birinchidan ehson qilsangiz bemalol. U sizniki, sizga bu berilgan mulk. Endi sotish maqsadi biznes bo'lyapti, masalan, davlatdan nohaq sizga kerak bo'lmagan narsani olib sotsangiz agar, bilmadim bu narsa qanday bo'ladi, davlatga nisbatan noto'g'ri bo'ladi bu narsa. Alloh alam, buni tekshirib nima qilishimiz mumkin? Lekin yaxshi emas, aslida shunaqa narsalardan yiroq yursa yaxshi. Masalan, bilmadim kashalardan, kasha qilmasdan ishlarni. Alloh alam, hazillashyapman, lekin bilmadim, yaxshi emas degan xayolga keldim men, chunki bu shunchaki bering, sotmang, bering. Baba. Kasha emasmi? Ha, ha. Bir kompaniya bor, rezervation qiladi mashinani. Peshanba kuni kelasi hafta kuni mashina kerak deydi. Lekin bu organizmda mashina bo'lmasa, agar sizga $50 beradi. Endi siz rezervation haqingizni masalan, o'sha mashina kutgandingiz. Lekin sizga bermaydi, bera olmadi, lekin shunda endi $50 beradi. Tushunarli. Albatta, qarang. U va'da qilgan va'dasiga tura olmagani uchun sizning xarajatlaringizni urushcha qilib gapirganda pakrivat qilyapti. Taksi bilan kelsangiz, masalan, mashina olish uchun, yo tren bilan, yo vaqtingizni, ishingizni qo'yib keldingiz, u omonatni xiyonat qilib qo'ydi. Siznikini berib qo'ydi. Shunga sizga berish. Aslida bu islomiy. Agar bunday olib qarasangiz, islom ham shunga targ'ib qilgan. Tagi islomiy, hech qanaqa harom joyi yo'q buni. Mumkin, chunki zarar bo'ldi sizga. Bemalol. Alloh alam. Laba. Unaqa qiyin savollarni bermanglarda. Men aslida hijobga tayyorlanib kelgan edim, savollar trak o'tib ketdi-da, subhanalloh. Labbay. Mashalloh. Trakdan yana hijobga, ha. Aha.
Yaxshi savol bo'ldi, mashallah. Ayollarga aytganki, deyaptilar, yer yurganda yerni suvda yuradigan darajada kiyishga targ'ib bor aslida. Hadis bor bunga. Endi yerda har xil najosatlar bo'ladi, har xil kirliklar bo'ladi. Keyin masjidga kelib o'qishadi. Shunga nima bo'ladi deganda, shu savolni sahobiyalar Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan so'raganlar. Hadisda edi adashmasam, yo bir asorda edi adashmasam, ularning javobi shuki, yer barcha nopokliklarni pok qiladigan narsa. Masalan, najosat chiqarsangiz, agar quloq bilan nima bilan qilinardi-yu, yer bilan pokizalanardi. Xuddi shunday, masalan, tahorat ham, tayammum ham, yo bir narsani so'lagini, masalan, itni so'lagini tekkan narsa yer bilan, qum bilan. Xullas, nimadir bo'lsa, oxiri yerga sudralib yurilgan bo'lsa, yer o'sha najosatlardan tozalaydi degan. Lekin endi uni darajasi bor-da, masalan, itni bir tezagini bosib olib, ustidan chiqib olib, masalan, o'sha bilan yo'q, bo'ldi, hammasi toza deyilmaydi albatta. Aql bergan Alloh taolo, aqlni ishlatamiz. Umuman olganda bunga ruxsat bor. Va shu sudrab yurishi afzalroq tepa qilishidan ko'ra. Chunki undan bo'yni aytdim, erkaklarning har xil nimalari bor-da, fantaziyasi bor, har xil darajasi, iymoni har xili bor. Oyog'ini ko'rsa, oyog'ini biron joyini ko'rib qolsa agar, ba'zilar navzu bilan shunaqa oyog'idan ham nima bo'lishi mumkin, bezovtalanishi mumkin. Alloh alam. Salla alayka Allohu ya khayral wara tirdadi habbati dimani. Yaqinda barcha muxlislarning talablariga binoan Allohning madadi ila yangi kanallar ochdik, alhamdulillah. Qalb nuri kanalini endi siz azizlar muxlislarga Facebookda, Odnoklassnikida, Instagramda, Telegramda, YouTubeda va o'zimizning sahifalarimizda inshaalloh kuzatasizlar bemalol. صلى عليك الله ما غيث هما فوق السهول وبالجبال وبالقرى فوق السهول وبالجبال وبالقرى